bunda yaratgan xursand bo'ladi. Menga yana beradi. Bu biznesdi yani. Masalan, sen bersen, senga beradi, yani bu ber. Otajonovlarning orasida ham san'atkorlar ko'p, lekin hammasi ham o'z o'ylagan maqsadiga erishgan deb bo'lmaydi. Masalan, Ulug'bek Otajonov qo'rqadi. Nimadan? Qanaqa bo'larkin degan savol qiynaydi ular. Andisha kuchliligidan emasmi, nima deb o'ylaysiz? Ya, endi andishachi, dushmanlikka ishlash kerak emas-da odam. Keyingi paytlarda shaxsingiz va sha'ningizga juda ko'plab toshlar otildi. Bunday zarbalarga asosan sababchi hech o'zingizni bilganmisiz? Musiqachiman. Men qiziqarli bo'lishim kerak. Yaratgan. Demak, bu siyosatga qo'shilishingiz ham shu ekan-da? Yo, yo. U boshqa mavzu. Men u paytda musiqadan chiqib ketgan edim. Endi bir hafta chiqib ketish, chiqib ketishman. Bitta gapni Jahongirga, agar 1000 dollar qilib qo'ysangiz ham biletingizni masalan konsertga. Men ham tushardim, hamma muxlislar tushardi, lekin sizga ovoz bermasdik-da. Meni prezidentlikka nomzodimni qo'yib ovoz ola olmasligim bu yutqizishim emas. Prezident hech qachon o'zining yutug'ini o'ylash kerak emas. Xalqi yutug'ini. Qo'ytamir xalq o'ylab, xalq o'ylab deyapsiz, lekin bitta to'yga chiqsiz 3.5 dollar. Bu xalq o'ylash. Bu biznes. Bu siyosat emas. Hozirda 5000 dollar so'rayapman. Ne to'g'ri 3.5 dollar. Endi balki sizni nazizda men bir babnikka o'xsharman, lekin meni yaxshi bilgan odamlar buni biladi, unaqa emas. U haqida alohida to'xtalamiz. To'g'ri, ko'p uylanganman. Hozir men bu narsadan boshlasam, umuman meni jinnixonaga borish o'zi shunaqa deyishadi. Endi umuman o'zi o'sha yerdan joy ham tayyorlatsa kerak. Menimcha joyingiz bor. Mana hozir masalan, endi o'zingiz oilangiz haqida. Shaxsiy oilam hozirgi kunda yo'q meni. Ajrashdingiz? Ha, ajrashdim. Sir bo'lmasa, nechta turmush qurgansiz? Bolalarim ko'p deb ko'p ta'kidlaysiz-da. Tanash kerak. Hamma bolalaringizni ta'minlaysizmi? O'zingiz 100%? Bir zamon erkakka qarab turib, men senga deb nima ko'rdim deb bo'lmaydi. Ha, demak sizga deb shunaqa deganlar bo'lgan. Bor. Ya, biz oddiy oiladan chiqqanmiz. Men bozorda arava haydab yurardim bir paytlar. Tushunasizmi? Kim bir kun keldi, urushib qoldi, adam uyda o'tiribsan dedi, menda chiqdim, ketdim. Tayyor uyga siz ham yoqib ketgandek. Majburlab ham propiskaga qo'yish olmadim, bilasiz? Nechun men turmadim propiskaga. Men o'sha ikkinchi xotinim aytardi, ну, конечно, как можешь ты hech narsaga как можешь bo'lmaysan, lekin вот как отец, конечно, ты вообще супер дейді. Машина хайдаш керек болса, машина алып берішім керекілігіні біламын. Мысалы, Жохангир Отажонов хатыны hammani oldida baribir ko'zga tushgan uchun uni yaxshi kiyinish kerakligini tushunaman. Alloh haqqi rozi qilaman. Qarang, 6 tam 7 ta xotiningizni nimaga rozi qila olmayotganingizni nahotki bilmasangiz. Bilmayman. Balki bizani jamiyatda erkaklar uchun bu gaplarni gapirsam kulgilidir. Hali erkak qilmaydi-yu bularni tushunchasi. Kerak bo'lsa hayitlarda ana xotinimizning mazasi bo'lmay qolganda hali endi ertalab jami odamlar ko'rsa, noto'g'rishina deb kechasi 2:30 da chiqib ko'chalarni, hovlilarni supurib qo'ygan paytlarimiz bor. Siz mutlaqo men. Mana kelsin, yetsin vijdonim bo'lsa. Lekin kunni keldi yuzimizga tupurib ketishdi. Mutlaqo tupurib ketishdi. Ko'rsatuvimizdan ikkinchi nomi er bermoq, jon bermoq va shu sahifani ichida 5 ta rahmat aytish kerak ayolingizga. Hozir qaysi biriga yetasiz bilmadim lekin. Sizlar shunaqa deb o'ylaysizlar, erkak. Bersin menda unda bolalarim, menga bersin-ki. Endi siz men bilasiz, masalan, qaysi bir qiz menga tegan qiz na mandan shirin ovqat pishira oladi. Na mandan yaxshi uy tozalay oladi, na mandan yaxshi dazmol qila oladi. Bitta farzandingiz sizni aybdor qilganmi shu otasiz o'sayotgan kimdoq qarasiz, uzoqdasiz-da, endi yonida emassiz. Endi qalban bilmadim, yuzimga yetmadi. Oyimni hozirgacha aldaymanmi? Nimaga? Chunki urib tarbiya qildim sizni. Qo'rqib yo, masalan, sizga 6 ta xotin uylangani, pulingiz uchun uylangani deb o'ylaysizmi? Menga farqi yo'q, ularning shu. Faqat o'zingiz haqida deb o'ylashingizga 5 ketdi lekin. Haqman chunki. Mazaq bordim shu joyiga. Mutlaqo haqman. Buni hali tushunasiz vaqt kelib. Assalomu alaykum azizlar. Demak, Mirsodiqova dasturini tomosha qilyapsiz. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni shovshuvli san'atkor Jahongir Otajonov. Lekin ular taklif qilishdan oldin sizlardan iltimos qilib qolardim. Ko'rsatuvimizga layk bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va do'stlaringizga ulashib, jo'natib yuborishni unutmang. Assalomu alaykum. Qo'rqitdi-yu adminingiz kemillar deb. Yaxshimisiz, tuzumisiz, charchamasdan yaxshi keldingizmi? Qiynalmadingizmi? Lekin qo'y, telefon qilmasdan keldingiz.
Jahongir Otajonov, xonanda. 1978-yilning 29-sentyabrda Xorazm viloyatining Bog'ot tumanida o'qituvchilar oilasida tug'ilgan. Jahongir Otajonov oilasidagi 4 farzandning ikkinchisi bo'lib, bolaligidan musiqaga bo'lgan ishtiyoqini sezgan otasi Toshkentdagi Gler nomidagi musiqa maktabiga olib kelgan. Keyin O'zbekiston Davlat konservatoriyasida o'qigan. San'at sohasidagi bilimlarini Turkiya va Germaniyadagi o'qish jarayonida oshirib borgan. San'atdagi 25 yillik ijodi davomida aksariyat qo'shiqlari muallifi o'zi bo'lib, original uslubga egaligi bilan ajralib turadi. Vaqt bo'ling, assalomu alaykum. Avvalambor yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat. Intervyu berishga cho'chiysizmi yoki vaqtingiz yo'qmi, yo'q xohlamaysizmi? Juda intervyuingiz kam. Faqat telekanallarga borgansiz. YouTube'da deyarli intervyuingiz yo'q. Yo'q, berganman. Katta intervyular nimaga? Sayyod.com bo'lardi bir paytlar, balki hozir ham bor, unga berganman. Feruzbekka berganman. Endi ba'zi kanallar bor, endi masalan Abduvohid bor bilsangiz, qanaqa edi kanali? Chotki TV. Ha, masalan, sizning kanalingizni otirma? Mirsodiqova bilan. Mirsodiqova. Masalan, Chotki TV nima degani? Menga to'g'ri kelmaydi unaqa dunyo qarash. O'shaning uchun menimcha o'zbekcha nom qo'yish kerak edi, o'shaning uchun bermaganman. Mana shunaqa anaqalarim bor. Kaprizlaringiz-a o'zingizga. Bu kapriz emas, bu patriotizm. Masalan, uni millionlab odamlar ko'radi. Masalan, inson bir narsa, masalan, sen bir inson bilan suhbat qurmoqchisan, lekin sen oldin kimligingni e'lon qilsan, masalan, men u kanalga shu nom qo'ygani bilan ularga baho beraman o'zi qanaqa insonligiga-da, dunyo qarash. Shu masalan, menga yomonligi tegmagan, zo'r yigit, birga ishlaganmiz, lekin uni dunyo qarashi menga to'g'ri kelmagani uchun bermaganman. Meniki to'g'ri kelarmikan, Jahongirkin uni. Endi men sizni yaxshi tanimayman. Yo'q. Virtual taniyman, shaxsan tanimayman. Endi hozir Jahongirga savol berishdan oldin men Instagramda e'lon berdim. Bugun hamma yakshanba dam olyapti, lekin men hozir ishlagani ketyapman va juda ham mashhur insonni taklif qilganman. O'zining sohasi birinchi raqamligi, ammo yo'q, men yaxshi ko'rib qolasiz u intervyudan keyin. Yo'q, yomon ko'rib qolasizlar, chunki sizlarni u insonga munosabatingiz shunaqa desam, 99.9% odam topdi Jahongir Otajonovni ishda. Men kimligini aytaman, aytmoqchimanki, shunaqa auditoriya sizni yo'q sevar ekan. Yoki o'sha gap. Nimaga bunaqa deb bo'lasiz? Buni ham munosabat. Kim uchundir xalq? Qanaqa siz yaxshi ko'rgan san'atkorman, kim uchundir? San'atkor sifatida sizni kimdir jinni deydi, kimdir masalan, asosan meni narkoman tushunishadi. Men masalan, chakmayman u narsani, lekin meni narkoman tushunishadi. Chakmayman desam endi asli oqlanish o'zi noto'g'ri-yu, prosta meni yaxshi biladiganlar biladi chakmasligimni. Endi bilasiz, bu juda katta mavzuga aylanadi. Buni o'zi masalan, meni narkoman nimaga meni narkoman deb o'ylashadi degan bu juda katta ujum mavzu. Buning uchun bir ko'rsatib olish mumkin bo'ladi, chunki bilimsiz, ya'ni insonlar keyingi ko'p yillikda mana masalan orzu havasga berilib bilimsiz qoldiki, san'atkorni, oddiy bir san'atkorni obrazga kirib ashulay etish shu mumkinligini qaysidir jamiyatning qaysidir qismi chakib olsa faqat shunaqa etadi, tushunadi. Ya'ni bu bilimsizlik, johiliyat deydim. O'sha afsus, ya'ni nu shunaqa. Lekin men siz bilan sevinchga shunaqa baho berdim. Siz ham hayotda umuman boshqa odamsiz. Obraz aytganingizdek, obraz sahna u haqiqatdan rolga kirar ekansiz. Sevinch ham shunaqa. Hayotni bilasizmi, juda og'ir vazu qiz. Ha, bilaman. Sevinch shaxsan bilaman u bilan. Endi ancha yil bo'ldi ko'rishmadim, nu bir paytlari do'st bo'lganmiz. Bilaman. Masalan, sahnadagi eng bir faol, eng bir sho'x ijodkorlarsizlik hayotda unaqa masala. Endi shu narsani sezdim. Bilasizmi, bizani hayotdagi shaxsiyatimiz sahnada qizim emas-ku. Biz o'tga masalan xizmat qilishga borgandan keyin xursand bo'lish kerak. Pozitiv. Ne yaxshi, ya'ni sahnada. Lekin siz endi u savolga alohida to'xtalamiz, siyosatga bir aralashganingizdan keyin muhabbat o'zgardi-da sizni tomoshabiningiz. Haligacha bo'lmasa faqat qo'shiqasiz, masalan, millionda chiqdingiz, qaray, qanaqa olqishlashdi sizni-da. Hamma chiqishlaringiz ko'rib chiqdim oxirgi yillardagi-da. Aynan bir siyosat bilan bog'liq joyli bo'lgan uchun ozgina insonlar xavfsalasi bir bo'ldi. Nimaga unaqa deb o'ylaysiz? Masalan, san'atkor siyosatga aralashganini oddiy insonlar qabul qilmadi. Sizni tomoshabiningiz qabul qilmadi. Siyosatga qiziqishmaydi, ya'ni tushunishmaydi siyosat. Zotan siyosat musiqadan da ko'p kerak narsa har bir inson uchun, lekin tushunishmaydi, ya'ni shu boshqa. Masalan, men bir siyosatga aralashib, kimnidir haqorat qilmadim. Men oliy ma'lumotli siyosatchiman, lekin
Qo'rqoqlik bu xorlik. Bir kuni menga bitta mana endi o'sha paytdagi virtual tarafdorim yozyapti-da. Hukumatni haqorat qilib yozyapti. Men aytaman sen masalan to'g'ri u odamlar seni ko'rmaydi, lekin babi xudo ko'rib turadi. Lekin sen uni haqorat qilishga haqqing yo'q, ya'ni haqqing bor nimadir talab qilishga. Lekin haqorat qilishga haqli emassan desam, nimaga unda deydi, sen ularni gapirasanmi deydi. Adam, ben muhalif siyasetçiyim. Mana hakkım var. Lekin mana haqorat qilmayman. Lekin talab qilishga haqqim bor. Lekin sana haqqing yo'q haqorat qilishga ham. Lekin sen ham o'sha o'zingni norozilik taraflaringni gapirishga haqqing bor. U men bilan urushib ketyapti-da. Ko'rasizmi? Tushunmaydi ya'ni. Lekin shuncha to'polaningizdan keyin ham zapretga tushmadingiz-a, qoyil. Kimdir to'yiga bormasangiz ham zapretga tushib qoladigan davrlar ham bo'lganda. Mani bir zapret qilib qo'yish bizani o'lkamizda bir muammo ish emas. Bilmayman nimaga zapretga tushmadim. U yoqlarni bilmayman men, to'g'risi. To'g'ri bu odamlar o'sha qanaqadir bir mo'jiza deyan tuyulishi mumkin, ya'ni. No, men bilmadim, zapret qilishmadi. Kimdir jazolashga harakat qilish o'zi bir jazolanish, ya'ni. Unga e'tibor bermaslik jazolash. Aikido bor-ku. Sani o'zi o'zini udar bilan o'ziga qaytaradi. To'yliq etishardi. Zalog beradi endi ki, to'yga belgilab qo'yishdi. 2 soatdan keyin to'yga yetganlar kimdir har doim shunaqa, kimdir o'lib qolgan bo'ladi yoki kimdir o'lish arafasida bo'ladi, to'y suriladi ish qilib. Hozir bir paytlar qilmayman degan ish qilib yuribman. Bu ya'ni farqli narsa, ya'ni tushundingiz. To'g'ri, men pulsiz qoldim. Masalan, farzandlarim ko'p meni. Xudoga shukr. Masalan, men farzandlarim albatta endi men har doim zolotaya sredina ga rioya qilishga harakat qilaman. Ya'ni publichnost ba'zan bundan chiqishga majbur qiladi. Farzandlarim endi o'rgangan baribir, hali har doim normal yashashga. Ya'ni normal yashashga meni qurbim yetmay qoldi-da o'sha. Ya'ni biznes partnyorlar ishlamay qoldi, ya'ni ularni ham yo'lga solishdi-da ish qilib. Mandan uzoqlashdi hamma. Hayotda shunaqa kunlar bo'ladi. Men shuncha pulga ham yashab ko'rdim, ya'ni o'rgandim. Masalan, hozir men qanaqadir holatga tushsam, ya'ni qo'rqmasdan davom eta olaman, ya'ni shuni o'rgandim. Lekin bilasizmi, men to'g'risi ochiq gapirish yaxshi ko'raman. Balki bu intervyudan keyin yana kimlandir mendan xafa bo'lar. U endi qismat. To'g'ri, majbur bo'ldim bir kuni, men shuni aytmayman, bu ish men qo'yotgan ishim noto'g'ri ekan deb qilgan labzimga xiyonat qildim. Ota-onam albatta, endi ular dunyo qarashi torro azgina. Zotan kim qachon o'lishini yoki kim qachon qamalishini Alloh faqat biladi. Qamamiz ham mana masalan nasibamiz tugasa o'tamiz ba'bir yo kim biror bir muammo bo'lish kerak bo'lsa buni albatta ko'ramiz. Shunaqa. Endi Aiko bilan uyni bezatish faqatgina rohatga aylanishi aniq. Aiko brendidan yangi mebel uchun maxsus vosita. Turli mebellarni tozalashda qo'llanilishi mumkin. Bu vosita mebellaringizni chang, namlik va unga shikast yetkazishdan himoyalanadi. Qo'llanilishi ham juda oson. Shunchaki uni surtsangiz bas, mebellaringiz bir zumda oynadek silliq bo'lib yaltiraydi. Mebellaringiz Aiko bilan yanada ko'rkamlashib, ko'zingizni qo'natishi aniq. Xonadoningizni Aiko brendidagi mebellar bilan bezatmoqchi bo'lsangiz, shoshiling. Uyingizni qulay narxda mebellar bilan boyiting. Yangi Aiko vositalari bilan mebellaringizga chiroy baxsh eting. Bugungi kunda trendda bo'lish uchun tomoshabinga jonli ijroni o'zi kamlik qiladi Jahongir aka. Sizda ko'rinish, ovoz, talant hammasi bor. Shunga qaramay, yangilik yaratishga o'chmassiz. Va hattoki intervyularni birida aytgansizki, bitta qo'shiq meni 10 yil boqish kerak degansiz. Da. Bu erinchoqlikmi? Men strategik san'atkorman. Taktik ishlamayman hech qachon. San'at o'zi strategik yondash kerak san'atga, agar bu san'at bo'lsa. To'g'ri, masalan, bu yil yo bir 2 yil davomida bitta ashullar uchun pul topish kerak bo'lsa, balki taktik yondash kerakdir. Lekin 2 yildan keyin garantiya yo'qki, sani ashulingni eshitib yoki undan keyin yana qilgan ashulling ommalashishiga. Nimagaki senga o'xshagan dunyo qarashdagi san'atkorlar ko'p juda ham. Ya'ni konkurentsiya ko'p, ya'ni men 25 yil bo'ldi, mana 26 yil bo'pti, 98-yil start berilgan bo'lsa, mana ijodiy faoliyatimga o'rtada endi 1 yil, 1.5 yilcha bo'lmadi. Men ba'bir
Ben her daim aşırlam uzun yaşayışını taraftarı bugünme. Yani stratejik yöndeşken ben diyeyim. Yani bu musiki belki termin master. Yani 10 yıldan ki, 20 yıldan ki. Hangi uaşınlar? Mesela okubulatlı haliyem bakadı. Değil mi? Kereyim olsun. Doğru. Uaşınlar her daim yetemem. Siz otmayın hiç. Kaysa. Katke borsam uşaşınlar birinci etiladı. Yetmezsem abizatçılık soru şart. Soru var. Mecbur yetemem ki. Çünkü birinci eti olamaz. Çok aşınlarla başlangıçtan ki. Şanım et vereyim dişmezsin. Onu kaçan yazdım okubulatları? Şavkat Azimov şiiri, kişi hazır Amerika'da yaşaydı. Kitabı düşüp geldim ben ki, Chilonzordan ama katta durardılar. Aparatçımız bolar bizden Abdurrahman'a geldiğinde, o şurada obargen aldı. Fakat buna kadar narsalar bulmazdı, ruhsat alıp, sorup, tam. Ki, şu aşılarını eştirdim, yoktu o kişiye. 2000 yıl mıydı, ya 2001 yıl mıydı? O paytın da pulumuz yok idi. Aşırı yoksa bir yıl patakonide durardı. Fakat klipki pul yok günce. Hızlı idi iş kılıp. Zor idi lakin. Oh. Kim? Yozgandan kim? Bir yıl, bir yarım yıldan kim? Abror aka olib berdi. Rahmatli. U rahmatli olib ketdi odamlar. O'sha paytda endi 1500 dollarga klip oldirganman. 1500 dollarga u paytlar uy ham olsa bo'lardi. U 1500 dollar katta pul idi. 2000-yil bo'yaptimi? Kim yemedi, kim yemedi, kim yemedi, kim yemedi, kim yemedi, iş kalıp işe payetliye karıcı. Karıcı, mufplum yok idi, 09 maşından bolardı, uşa maşından bir gelme. Klifke. Bitti klifke. He, uşa maşından bir var umudu, iş kalıp satıp bunu vermedi, yani onu sesim de yok. Şimdi hazır bana 2020 torunçı yıl. Tam, mesela bitti çarege otu attı. Doğru mu? 20 yılda açtı o aşıla ki ucu. Olgunca etsem geriye varmış o aşıla. Yani aşıla etsem, devamlı, yani onu kulabıladım. Ne maklış kiri şuna göre, bir koşuğu umur şuna uzağa boluşu için. Birinciden, yani baba istedat kiri. Elbette. Yani o istedatını, fantaziyalarını cilalaş için bilmem kiri. Çünkü her bir kasbı, baba özünü teoriyası var. Keyin adabiyat elbette. Biliş kiri adabiyatı. Adabiyatı düşünüş için tarihi biliş kiri. Doğru mu? Klasik adabiyatla var mesela. Bize de har bir ijodkor o'zi shaxs bo'lish kerak. Bizda shaxs deb sanaladigan nechta ijodkor bor, hozmasiga yetmaydi. Men hisoblaganim shaxs bo'la olgan, men bilgan san'atkor 3 ta men bilan. Men o'zimni shaxs hisoblayman, maqtanish emas. Shaxs hisoblaganim ikkitasi Yulduz Usmonova bilan Otabek Muhammad Zohid. Chunki o'zi ijod qila oladi insonlar. Men ularning musiqiy tushunchasini, ularni ashulasini menga yoqish yoqmasligi u boshqa narsa. Ya'ni bir musiqachi bo'laroq to'g'ri fikr bildirish kerak-da. Kimdir senga shaxsiy yoqmasligi mumkin, kimdir senga nisbatan hurmatsizlik qilgan bo'lishi mumkin, bu boshqa narsa. Lekin bu narsadan kimdandir xafa bo'lib, kimdir haqida noto'g'ri fikr berishlik bu harom bo'ladi. Men masalan Yulduz Usmonovani shaxs hisoblayman. Endi mayli uni hozirgi kundagi shaxs bo'laroq quvvatgan bazı bir holatlar unga oid. Otabek Muhammad Zohidni ham shaxs hisoblayman. Yoshlarning ichidanchi tan oladiganingiz bormi? Yoshlarning ichida men to'g'risini aytsam, na bir adabiyoti, na bir musiqiy taraqqiyoti bor bo'lmagan musiqaga qiziqmayman. Ya'ni bizda asosan pul ishlash birinchi o'rinda turadi. Odamlar tushunmaydiki, sen xola-xolama pul ishlaysan buni orqasidan. Yetarki sen yo'q insonlarga. Lekin insonlarga yoqish uchun kimdir qilgan ishini qaytarish kerak emas. Ya'ni biz san'atkormiz. Biz odamlarga yoqadigan ashula aytishimiz kerak emas. Odamlar o'ziga yoqqan ashulani tanlashi kerak. Ya'ni biz o'zimizga yoqqan ashulani yozishimiz kerak. Ya'ni men Jahongirmandi, hozir kimdir aytiliki Hamdam Sobirov yo'nalishi ommalashgan paytda men unga o'xshab ashula aytishim bu yutqizishim bo'ladi. Tushunasizmi? A bizda uni hammasi shuncha. Mesela sanatta renk barang, boyishini ham o'ylash kerak san'atkorlar. Mana masalan Hamdam Sobirov bor, hozirgi kunda ommalashgan san'atkor deylik. Yana qaysir san'atkor bor? Yana aytaylik, shu yana kimlardir bor. Ko'pu hozir mesela san'atkorlar. Lekin bularning qaysinisidir bir kun keladi, bitta ashulasi ommalashsa, bunga o'xshab ashula aytishga harakat qilishlik bu o'zbek musiqasini taraqqiyot ko'rishiga olib kelmaydi. Ya'ni bunga bu san'atkor sababchi bo'ladi. Ya'ni u hozir men Hamdamga o'xshab ashula aytsam, men ham to'yga boraman deydi, 500 dollar pul topaman deydi. Ya'ni o'zini arzonga sotadi. Bu bir yil davom etishi mumkin, bari ikki yil davom etishi mumkin. Lekin bir narsani o'ylash kerakki, o'zbek zamonaviy san'atini
ertaga mesela avlodligi nima bize qoldiramiz. Mana mesela bizga qachonlardir o'zbek klassik musiqasi qolgan. Endi uni ham o'zining chegaralari bor, ya'ni o'zbek klassik musiqasini ozgina o'zgartirib etsang, melodiyasini, garmoniyasini o'zgartira olmaysan. Maqomchilar ham ko'p to'r fikrlaydi. Men o'qiganman chunki maqomda. Buni deydi, bunga tegib bo'lmaydi deydi. Buzib qo'yasan deysan. Ha, lekin bu noto'g'ri. Bu jonli narsa musiqa. Masalan, men hech qachon etilik Mashrab Ermatovga o'xshab Qo'qon ushog'ini eta olmayman. Men undan balki zo'r etarman yoki mundoro etarman. Lekin unaqa eta olmayman. Men o'zimni nolam bor, o'zimni tasavvurim bor. Ya'ni men bir shaxsman. Va shularni men o'zimni nuqtadan nazarimni aytish xohlayman. Lekin uni asosini, tomirini, ya'ni garmoniyasini o'zgartira olmaysan. Prosta nolasini masalan через терце yoki через секунда yoki через квинта masalan fantaziyroj qilib aylantirish mumkin. Bu buzilganga kirmaydi. Hattoki musiqachilar nomi chiqqan ba'zi bir musiqachilar sen buni buzib etding degandan keyin o'sha musiqa nafaqat bugun hattoki 80-yillarda ham o'zi tupikka kirgan ekan degan fikrga borgan paytlarim bo'lgan. Zotan tupikka kirmaganda o'sha payti hozir bunaqa krizis bo'lmasdi. Ya'ni hozirgi kunda mundoq qarasangiz, mutlaqo aytish mumkin bo'lgan zamonaviy o'zbek musiqasi yo'q. Hammasi gibrid, hatto meniki ham. Nimaga? Chunki bizning ustozlarimiz taraqqiyot haqida o'ylamagan. Ularning ishi faqat maqomga temaylar. Olana temasa temada, hozir birovga kerak emas. Ne to, shu xalqqa menga dajib kerak emas. Hozir xuddi shunaqa narsa Sherali Jo'rayev qo'shiqlarini ustida bo'yapti, bilasizmi? Yo'q, Sherali Jo'rayev ashulalari masalan, hozir aka-ukalar ham talashishyapti-da, uni etasan, etmaysan bo'yapti. Ana ertaga bir kun keladi. Yaqinda Ozodbek Nazarbekov buni qaysidir tadbirda aytgan ekanlar, YouTube'ga qo'yishib blok qilishibdi hattoki. Bu narsaga qanaqa qaraysiz? Unda o'zi ham aytmasin-da, chunki Sherali Jo'rayev ashulasida o'g'li bo'lsa nima qildi? Uni kiku ashulla. Sen to'g'ri bo'l. Rasan adayni ashulasini birov aytishini xohlamasang, unda sen ham aytma. Uyingni quplab qo'y, tursin o'sha yerda. Ki san'atkorlar orzu qiladi tanilishi. Lekin menimcha noto'g'ri u bolalarning ishi. Chunki Alloh masalan Sherali Jo'rayev buyuk san'atkor. Men o'zim shaxsan yaxshi ko'raman u san'atkorni. Masalan, qaysi san'atkor Alloh buyuk qildi, xalqqa yoqtirdi? Ya'ni menmas mani ani Alloh yoqtiryapti ashulalarimni. Menga o'xshagan mingta san'atkor bor. Lekin orasidan mana ashulam qaysidir masalada misol uchun omadliroq. Ya'ni tekinga berilgan narsani qizg'anishim mumkin. Siz bu tekinga berilgani bo'lasizmi? Kerak bo'lsa mashinangizni sotib musiqani yaratgansiz-ku, shoirdan she'r olgansiz, klip olgansiz. Pul bo'lgan-ku o'sha. U ham meniki emas, Xudo beradi uni ham o'shanga. Demak, siz ham qo'shiqlaringizni qizg'anmaysiz-a Jahongir aka, hamma kim etsa yetaversa? Yetib yotishibdi-yu. Qaytanga yaxshi-yu, buni bilasizmi, bu faqat menga plus ishlaydi. Faqatki menga. Ular ishlab qatdandir kimdandir 100 dollar olar, qaysidir 300 dollar olar. Nu, lekin ular foydalana olmaydi bundan. Ular faqat tirichilik qiladi bundan. Bundan asosan men foydalanaman. Rahmatli Sherali Jo'rayev ashulasidan ham baribir Sherali Jo'rayev endi mana u kishi yo'q, Alloh rahmatiga olsin. Uni o'g'illari foydalanadi baribir. Uni qanchaki bekitishsa, u mutlaqo bekinadi u ashulada. Ertaga eshitmaydi birovki. Nimaga eshitmaydi? Hali xabarsiz qoladi. To'g'ri, bunga balki 50 yil o'tadi. Asan qo'y indama 50 yildan keyin ham hozirdagi eshitsin. Menimcha shunaqa bo'lish kerak. Oddiy misol. Mana shularni birov aytmoqchi-da, etur desam xursand bo'ladimi u yoki etma desammi? Etursam xursand bo'ladi. Uni xursand bo'lgani uchun men yaxshi odam qiladigan ish qilgan bo'laman. A bundan yaratgan xursand bo'ladi ya'ni. Menga yana beradi. Bu biznesda ya'ni. Masalan, sen bersang, senga beradi, ya'ni bu ber. Xo'p, mana Sherali Jo'rayev ham o'tib ketdi. Masalan, men Sherali Jo'rayev o'g'li bo'lganimda bunaqa qilmasdim. O'zi sizga otajon familiya san'ati yo'l ochishga imkon yaratganmi yoki xalaqit berganmi familiyangiz? Yo'q, endi menga xalaqit bergan desam, bu endi xiyonat bo'ladi oilamga. Chunki rahmatli Ortiq Otajonov bizani oilamizni ko'targan odam, asosan Otajonov degan nomlanishi. Albatta bilasizmi, hozir kimki Otajonov bo'lib chiqsa, shularga aloqasi bormikin deydi baribir. 50% yutug'i bor, bo'ldi, tanildi deganida Otajonov chiqdi. Yo'q, yutug'i borligi o'sha uni uyog'iga, bu mehnatiga bog'liq. Otajonov bo'lib chiqish. Otajonovlarning orasida ham san'atkorlar ko'p, lekin hammasi ham o'zi o'ylagan maqsadiga erishgan deb bo'lmaydi. Otajonovlarga oid san'atkorlar ko'p qo'rqoq.
kompleks bor ularda. Bu narsa juda ko'p ularning iste'dodini yopadi. Masalan, Ulug'bek Otajonov qo'rqadi. Nimada? Qanaqa bo'larkin degan savol qiynaydi ularni. Mana shunaqa qilib chiqsam, odamlar qani qabul qilarkin degan. Andisha kuchliligidan emasmi, nimada bo'lasiz? Ya, endi andishachi, dushmanlikka ishlash kerak emas-da odamga. Sen o'sha o'rtada, sen o'sha o'yindasan sen. Sen o'sha orqaga yura olmaysan. Yo yutishing kerak, yo yutqizishing kerak. Masalan, men mutlaqo ne to shu yutqizish ikkinchi o'rinda bo'lishni yomon ko'radigan odamman. Men bilmayman, men ko'proq onamga o'xshayman menimcha, chunki onam avlodida shunaqaroq odamlar ozgina anu. Buntarmi? Qaytmaydi-yu. Hali o'zini maqsadi sari olg'a. Adamlar ham shunaqalar masalan. Ha, Xudo aytgan bo'ladi dedim. To'g'ri, Alloh aytgan bo'ladi, Alloh kechirsin. Lekin inson menimcha harakat qilishi noto'g'ri holat emas. Nimagadir suhbatimiz sayoz bo'lmayapti. Yo'q, yo'q, zo'r ketyapti, zo'r ketyapti. Ichingizdagini gapiroz. Mana shuncha chaqirganman-da sizni. Keyingi paytlarda shaxsingiz va shaningizga juda ko'plab toshlar otildi. Bunday zarbalarga asosan sababchi hech o'zingizni bilganmisiz? Bilasizmi? Men musiqachiman. Men qiziqarli bo'lishim kerak. Yaratgan. Demak, bu siyosatga qo'shilishingiz ham shu ekan-da? Yo'q, yo'q. U boshqa mavzu. Men u paytda musiqadan chiqib ketgan edim. Endi bir hafta chiqib ketish emasdi, jamoa. Yo'q, yo'q, bir hafta emas, qarang. Men karantinda chiqdingiz, hamma chiqib ketdi o'z avtomatizga. Yo'q, yo'q. Linerdan konsert olgan edim. Hammasini zavodlarni qaytarib berganman-da. Qirt o'zi o'sha ishlab o'tgan payt edi. Fevral oyida nimadi? Men ham bu yilgi prezident saylovlarida qatnashmoqchiman deb chiqqanman. Mana shu gapingiz bo'lamanda Jahongirga rosa ko'p intervyularingizda aytyapsiz-da. Sen musiqachi emassan o'zi. Yoki sen hatto Jahongir Fozilxonovga shunaqa ta'rif bergansiz. Men u bilan sevaman degansiz. U zo'r aktyor, lekin qo'shiqchi emas. To'g'ri. A siz ham faqat san'atkorsiz-ku, siz zo'r san'atkorsiz. Lekin siyosatchi emassiz. Yo'q, yo'q. Siyosatchi musiqachi bo'la olmasligi mumkin. Lekin musiqachi, simvol ijodkor, masalan, o'zini shaxs sifatida olg'a sura oladigan inson mutlaqo siyosatchi bo'la oladi. Misollar bormi shunaqa yaxshi bir siyosatchi chiqqan musiqachilarni? Ko'p masalan, san'atga aloqador bo'lgan Ronald Reagan bor masalan. Masalan, Zelenskiy hozirgi kundagi. Bitta gapni Jahongir aka, agar 1000 dollar qilib qo'ysangiz ham biletingizni masalan konsertga. Men ham tushardim, hamma muxlislar tushardi, lekin sizga ovoz bermasdik-da. Meni prezidentlikka nomzodimni qo'yib ovoz ola olmasligim bu yutqizishim emas. Boytamir xalq o'ylab deyapsiz-da, lekin bitta to'yga chiqsangiz 3.5 ming dollar. Bu xalq o'ylash. Bu biznes. Bu siyosat emas. Xalq qo'ylab aytaylik, bugundan boshlab to'yga chiqishni boshlayman. Kim necha pul bersa beradi. Qanaqa qilib keyin men o'sha to'y qilgandik, aka, men sizning to'yingizga boruvdim, tekinga boruvdim, lekin o'zi 1 yil oldin 3.5 ming dollarga. Hozirda 5 ming dollar so'rayapman. Ne to'shdi 3.5 ming dollar. O'shanga men ashunlar qilmoqchi edim, 6 ming dollar kerak hozir klip poziga, zapisga kerak 1000 dollar, kostyumlarimga kerak bir, ну, хотя бы bir 5-6 ming dollar. Desam beradimi? Просто не то, что бер, qarzga bermaydi kerak bo'lsa. A siyosat boshqa narsa. Men siyosat bilan shug'ullansam, meni ortiqcha xarajatim bo'lmaydi. Meni o'zi davlat ta'minlaydi. Uy bilan ham ta'minlaydi, menga oylik beradi. Masalan, qoniqtiradimi? Nima? Davlat beradigan o'sha kuniga kerak bo'lsa 5000, 10000 dollar topgan odam davlatning puliga qoniqib yashaysizmi? Yo'q, masalan, men 5000, 10000 dollar topsam, bilasizmi? Buni o'ziga yarasha rasxoti bor, ya'ni talab qiladi. A siyosiy hayotda masalan nima masalan majbur qilishi mumkin meni ortiqcha pul xarajat qilishimga? Nima? Qizlar. Meni masalan qizlar, masalan ayollar. Endi balki sizni nazingizda men bir babnikka o'xsharman, lekin meni yaxshi bilgan odamlar buni biladi, unaqa emas. U haqida aloqa. To'g'ri, men ko'p uylanganman. Lekin bu babniklik kirmaydi. Ya'ni uylanish kerakligi to'g'riligini bildiradi. Ya'ni harom yurmasdan, tushunasizmi? Hech zapretga tushganmisiz? Ha, конечно. Men tushaman, nima zapretga kim tushadi? Yo'q, mana shu safar tushmadim deb. Yo'q, tushmadim bu safar. Jahongirga san'atdagi qaysi tizim sizga yoqmaydi? O'zgartirish kerak deb o'ylaysiz. San'atda nechta tizim bo'ladi o'zi? Sizga savol. Ko'p. Masalan, siz-ku san'atda, men san'atda emasman. Birinchidan, hozirgi kunda bizda san'at yo'q. Mutlaqo. Mutlaqo yo'q. O boshidan oxirigacha, adan zigacha san'at yo'q.
Ben aktörlerini, rassomlarni ishiga aralashmayman. Çünkü aktörler bor buni hammamiz bilamiz. San'atda mesela ben tushungan hozirgi kundagi o'zbek zamonaviy musiqasidagi ommabop bo'layotgan trendli holatlarda san'at degan narsa yo'q. Mana hozir jonli ijro qiroli kimdir nomer 1 deyapsiz mana. Daje menda yo'q bu narsa. Agar buni san'at deb san'at deb nomlash kerak, bu prosta show biznes ya'ni. San'atga doir emas bizning qilayotgan ishimiz. Unaqa yuvelirni blesklar yo'q bizda. Yo'q, mana Nasib Abdullayeva borlar. Farruh Zokir. Ularni ham tanimaysizmi? Men hozirgi kundagi trendli o'zbek zamonaviy musiqasida bo'layotgan holatlar haqida gapiraman. Men o'zimdan katta san'atkorlar uchib chiqib ketadi. Aytingki, mendan boshlab, mana masalan, men 46 yosh bo'lsam, aytaylikki 20 yoshgacha. 25 yillik o'zimni ijodim orasidagi holatda san'at degan narsadan asar ham yo'q. Hech kim bu haqda sizga na xalq og'zaki ijodiyotidan va yo'na bir professional musiqadan hech narsa deya olmaydi, asosan ko'rsata olmaydi. Mana bir kuni Zo'r TV'da Munisa Rizoyeva bilan Ozoda Nursayidova jurilik qilyapti-da. Bitta samarqandli bolamiki, ko'p ko'rdim Instagram'da. Vatan haqida mashg'ul etdi. Uni keyin bular so'roqqa tutishdi. Kim o bala beçere nima deyişini bilmasdan men o'zi boshlan tayyorlamadim. Desa endi ular ham o'zining fikri bo'ldi de. Menda savol tug'iladi. Qaysi yetki bilan bular bu balani sujjet qilyapti? Qaysi? Odamda vijdon bo'lish kerak-da. Odam chiqib ketyapti, normal ashula etyapti. Kimga ularga emas-da uni sujjet qilish. Chunki men ularni ikkalasini ham danilarni juda yaxshi bilaman musiqiy. Men yomonlamoqchi emasman. Balki mendan xafa bo'lishar, o'zi biladi uni shaxsiy ishi. Lekin qaysi yetki bilan, qaysi kitobga asoslanib? Sen unga baho beryapsan, sen o'zingga so'. Endi televideniyani aybi. Men bormayman televideniyaga chaqirsa. Sen aybiki, konservatoriya to'la musiqa shunosi bor. Oydin Nobor, qo'y Oydin degan qiz bor. O'zidan katta endi Glerda o'qigan Oydin opa, Oydin opa endi 76-yil. Onasini uch qo'rg'ondan ko'rsatadi. Uncha-muncha menga o'xshagan jonli ijro qirollarini-chi. Obor o'shani odamlar tanisin, shu bizda musiqa shunos bor, musiqa shunoslik bor, odamlar dunyo qarishi kengaysin. Pop janridan u yoqqa o'ta olmaydigan odamlar chiqib ketayotgan yosh, normallashib ketayotgan bolani sujet qilishdi. Alisher Uzoqov proyektida blogerlar yo'q, o'zing sen, xo'p, sen o'zingga savol ber. Men o'zi ashula eta olmaymanmi deb oynaga qarab o'zingga savol bersang, o'zing turib yo'q deydi-da o'ziga. To'g'ri, o'zi eshitadi, biroq eshitmaydi. Bunaqa bo'lmaydi patriotizm. Nima qilish kerak, ya'ni? Zapretchi, meni to'g'ri gapirganim uchun emas. Kimdir ashula eta olmasligi uchun qo'yish kerak. Mutlaqo qo'yish kerak, u etmasin boshqa. U bilan o'zbek san'ati tugab qolmaydi. Men hozir kundagi o'zbek zamonaviy musiqasidagi trendli holatlar haqida gapiraman. Men aytmoqchi emasman, shu bizda eta oladigan yo'q umuman. Prosta hozir ommalashgan san'at bor. Ya'ni o'zbek san'ati mutlaqo yo'qlikka olib ketayotgan. Meni qilayotgan ishim ham san'at darajasida baholanmaydi. Bu show biznes. Noma jonli ashula etib beryapman. O'sha etirish kerak bo'lgan notani etib beryapman. Chalish kerak bo'lgan musiqani chalib beryapman. Unaqa qilmadim. Unaqani 200 lamachilik yo'q bizda. Minusovkaga aytyapman, yo bo'lmasam jonli ijro va fonogrammadan foyda. Sen kim aldamoqchisan? O'zingni nima xalqingni aldamoqchisan? Yo o'zingni nima aldamoqchisan? Keyin nima bo'ladi? Xalqimiz bizani chiqib so'kayotganiga siz sababchimisiz deysiz-ku? Bir san'atkor har xil holatda emotsional holatlarda ashula etishi mumkinligini tushunmaydigan darajada xalqimizni kelishiga sababchi bo'lganligimiz uchun hozirgi haqoratlarni eshitishga haqlimiz, ya'ni. Men chiqib anu deganim uchun emas. Sahnavi holat o'tib ketadi. San'atdan ham byudjetga pul ishlaydimi? Axir san'at bu. Kerak bu narsa, kerak. Sport hozir rivojlanib ketyapti. Bir-birini urishadi. Endi butun hozir O'zbekiston maladyoji hammasi o'sha bayet. Bu axir san'at bu, san'at. Oh, menga bermaydimi bu ishlarni? Men bularni bir jig'iga tegmasmidim? Yomonladi deb tushunishadi, masalan, hozir gapirgan gaplarim bu noto'g'ri. Buni chuqurroq tushunish kerakki, katta zarar bilan ketyapmiz.
katta zarar bilan ketishli ertaga bu juda katta zararlarga olib keladi ya'ni tekinga uje uning uchun mehnat ham qilish kerak emas. Zarar bilan devossiz. Nima qilish kerak xo'p? Bugungi yoshlar nima qilish kerak? Menimcha faqat har bir sohada faqat ilm olish kerak bo'ldi. Kim ilm beradi? Mana masalan, men 25 yil oldim, ashula yetishib boshlaganda boylarning bolalariga xizmat qilardim. Hammasi pul bilan o'qishga kirgan bolalar edi ular. Kimdir qatta o'qirdi ular, yuridikskida o'qishardi. Narxozlarda o'xshar. Ular ham menga o'xshab 50 ga yaqinlashib qolishdi. O'sha uni katta-katta mansabdor odamlar bor ular orasida. Uni o'sha paytda o'tiradi, ha dedi, rayonni prokuror bo'lsam bu pulni bir kunda topaman dedi. O'sha paytda san'atdagi bolalar shunaqa degan? Yo'q, men xizmat qilgan. Men shunaqa kruvlarga kirardim endi. Ashulalarim yaxshi ko'rishardi, badavlat odamlarning farzandlari. Ayol makrini yaxshi ko'rishardi, chaqasanni. 20 yil oldingi gap. Mana oradan 20 yil o'tdi. Ularning hammasi puli bilan kirgan edi o'qishga. Siz hozir o'qish kerak, ilm olish kerak. Xo'p, mana o'shalar hozir kimdir katta mansabdor. Ularni o'zi pul bilan o'qidi. Mani davrimda qancha zachyotkalar pul bilan o'qilardi. O'zbek xalq musiqasi, zamonaviy musiqasi ham bir paytlari shashmaqom degan narsalar paydo bo'lgan paytdagi hech bo'lmasa bir 0.01% hozirgi kunda bizlarning farzandlari mayli biz shunaqa san'at emas faqat bo'lar bo'lmas narsa eshitgan ekanmiz. Hech bo'lmasa bir 500 yildan keyin bizlarning avlodlarimizni avlodlari hech bo'lmasa yaxshi san'at eshitsin. Degan bo'lsa hozirdan yo'qotishni boshlash kerak, mutlaqo yo'qotish kerak. Mutlaqo to'yga boraversin. Xo'p, televideniyaga ruxsat berishmasin. Mutlaqo tadbirlarga berishmasin. Mutlaqo berish kerak. Hozir televideniya emas-ku bizda katta auditoriyani ushlab turgan YouTube. Yo, bu YouTube, bu Instagram, undan hech kimni chegara olmaydi baribir ham. Hozir blogerlarni o'tkazib qo'yishyapti, juri a'zolari qilib. Siz Ozoda bilan Munisaga xafa bo'lasiz. Blogerlar o'tirib tanlashyapti Alisher Rizoqov proyektida. Masalan, men kimmidir nima kiyishiga, kimmidir masalan, shaxsiy hayotiga aralashishga haqliman deb hisoblamayman. Lekin san'at darajasida masalan, biz san'atdamiz deb yurgan odam ozgina san'at uchun ham ishlashi kerak. Albatta. Men aytmoqchiligim shu. Hech kim to'yga borishdan hali zotan biroq hali aytganingizda televizorga chiqayotgani ham yo'q biroq. Bu emasda yo'l. Televideniyadan chaqirmaslik, zapret qilish emasda yo'l. Men zapret, men biron zapret qilmayotganim yo'q. Chegara, chegara qos. Kerak bo'lsa bizda katta-katta bizda. Agar kerak bo'lsa shunaqa zapret qo'yishadi, siz hayron bo'lib qolasiz. Lekin odamlar o'zi ajratib oladi, yaxshi yomonni. Masalan, oddiy maktabga berish sistemasi ham, mana bolalarni maktabga berasiz, surishtirib, o'sha o'qituvchini topib, maktab jinnacha bo'lsa ham, kerak bo'lsa berasiz-da. Xuddi shunaqa san'atkor ham, tomoshabinni, ko'rsatuvni ham tomoshabinni o'zinikini topib oladi. Mashinalarga bilsangiz, katta ishtirof qo'ygan hozir, bilasizmi? Masalan, xalqimizni moralni masalan, o'zbek san'atiga va yo xalqqa moralni na bir adabiyotsiz harakat qilayotgan hali aytayotgan ashulasida ma'no matrasi bo'lmagan holatlarga ham radar qo'yishsinchi. Hatto to'g'rilanishadi, bilasizmi? Bizda gap bor. Pul jigardan deydi-ku. O'sha jigarni sug'urish kerakki, bularni to'g'ri ishlar. Birovga ashula aytma deyishga hech kimning haqqi yo'q. Lekin 35 million vatandosh bo'lsa O'zbekistonda, ularga qarab turib noto'g'ri ashula aytishga hech kimning haqqi yo'q. Jahongir aka, san'atkorlar orasida solidarnost yo'q deb aytgansiz-da, siz o'zingiz insonlarga nisbatan, san'atkorlarga nisbatan solidarnostlik qilasizmi? Menimcha yoshim o'tgan sayin dunyo qarashim o'zgaradi, balki torayadi, balki kengayadi. Endi hozirgi kunga kelib yana o'sha endi savolga javob berish uchun o'sha javob berishga o'sha ingredientlarni topish kerak-da endi. Mana masalan, siz aytasizki, san'atkorlarni orasida solidarnost yo'q degansiz deyapsiz. Men bu fikrimga qarshi chiqmoqchi emasman. Endi hozir o'sha paytda shunaqa deganman. Balki 5 yil oldingi intervyudir, balki 10 yil oldingi, bilmayman. Endi odamichi dunyo qarashi o'zgaraveradi. Ya'ni lekin bu shaxsiy fikrga qarshi chiqish hisoblanmaydi. Endi hozir bitta savol tug'iladi. Endi hozir san'atkorlarning ichidagi balki 10 yil oldin solidarnost bo'lmagandir. Endi hozir endi san'atkorlarning ichida solidarnost bor va yo yo'qligini qidirish uchun san'atkor qidirish kerak. Men yana eslataman, shu xalqimiz yana darrov sonmi, ma'muni tanimaysanmi, Sheral Jo'rayev bilmaysanmi, yo buni bilmaysanmi demasligi uchun hozirgi kundagi trendli holatlarni. Kichkinagina o'zbek zamonaviy musiqasidagi trendli, ya'ni xalq asosan mashg'ul bo'lgan san'at holatlarini aytamanki,
Uşaların içinden şimdi sanatkar kıdırıp görüyoruz. Kaysi biri savallandı. Bilmedi mi? Siz kaysi biri solidarnost klas kılıyız? Yok. Yok, o ne kası? Yok. Znaç solidarnost bulamaydı çünkü sanatkar yok. Doğru, şovmenle var. Manam kuduşnakım. Manam daj, manı doğru dünya karışım. Uzun gelişi sanat üçün bugün fikirlerim var. Şimdi onge bu cemiyette zarurat yok. Mazman bunu arasından başlasam, umumam bana cinli khanege barış, uzun şuna kadar deyişerdi. Yani, umumam uzun şartdan cayam terletse keri. Çünkü sanatta bana hazır mesela, mesela Erik derim abi, billah kayda şu attı, kimlidir, Mars'ke çıkarttı. Sanatta Mars'ke çıkış keri bugün. Davr yani 21. asır. En rivojlanmış jarayoni hali yonib turgan payt. Endi hozir bizga san'atkor qidirishimiz kerak. Yo'q-ku. San'atkor deganda ashulla yeta oladigan, musiqa o'zi yoza oladigan, hammamiz qila olamiz, men ham qila olaman, qiladiganlar bor. Lekin qatta mana masalan hozir masalan shunaqa san'atki, masalan san'atni bilasiz, til tanlamaydi. Kim eshitadi o'zbek san'atini o'zbeklardan boshqa? Hech kim. Lekin biz ingliz tiliga ashulani eshitamiz-ku. Tushunmaymiz lekin. Masalan tushunmayman, to'g'ri. Bizning farzandlarimiz ingliz tilini bilishadi endi. Bizga paytda uncha o'qilmasdi bu narsa. O'shaning uchun san'atkor qarab ko'rib bu narsaga vaqt kerak-da, chunki hozir san'atkor qarab ko'rish kerak, topish kerak. Mayli, yo'q ekan, siz uchun yo'q ekan. O'zi ertalabdan beri yo'q deb hozir. Top berdim men sizga hozir. Internet bo'pti, yo'q, короче. San'atkor shunaqa holatki, nafosat, adabiyot o'qigan, hali romantik ichqora bo'la olmaydi san'atkorlar. Bo'la olmaydi chunki u ijodkor. Odamlarning dardi hasratini, hayotini, masalan, ichki kechinmalarini, baxt saodatini kuylaydigan odam. Ya'ni butun xalqning dardini, baxtini his qila oladigan odam ichqora yoki kibrli yoki bir-birini hali ko'ra olmaydigan bo'la olmaydi unaqa odam. Biznesmenlar unaqa bo'lishi mumkin. Hali birov o'tib ketsa, xuddi hali uni qorni och qoladi. San'atda faqat 200 lamachilik ko'rganda, ko'rganda, voy, oqibati yo'q ketdi, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar deydi-da. Choyxonaga bormayapsan, oqibating yo'q, bir bolola deyishadi-da. Lekin bir ro'ga borganda kim birinchi tusharga tusharga bir xil payti bir-biridan xafa bo'lib galtalashadi. Kecha osh yeb o'tiruvding-ku sen bilan. Qaq eta takanda hozir yakka saroyda nima u mandan birinchi tushish kerak degan narsani his qilasan. Noto'g'ri gapmi? Siz galtalashmaysiz demay-a? Men birinchidan kelishib boraman, soat 8:30 ga boraman. Nu force major bo'lib qoladi. Men 8:30 ga boraman. O'sha paytda masalan borgan paytim endi plus minus bo'lgan payt yo'q, men 8:30 ga tushishim kerak deya olmaysiz baribir. Endi u uje nima deydi, noto'g'ri narsa. Menga umuman farqi yo'q. Kimdir o'tib ketsa ham baribir. Men pulimni olaman. Men o'zi birinchidan pulimni olib keyin boraman. Menga beradimi, bermaydimi, uje uni qizig'i yo'q. Berse yetaman, bermasa yo'q, mayli, oke, nasib ekan deb ketaveraman. Masalan, men shunaqa ashul etmagan davralarim bor, atmen bo'lgan davralar bor. Mutlaqo pulini olaman men. Qaytarib ham bermayman. Keyingi safar etsa yana pul to'lasa borib aytaman. Anunda beruvdik-ku bizga, bo'lmay qoldi. Bu mening aybim emas o'sha. Chunki men jonli ishlaganimdan keyin bunga psixologik tayyorgarlik ko'raman. Ya'ni buni men o'sha konsertda ashul etishdan oldin o'sha meni men o'sha emotsiyalarni men oldin uyda yashayman. Masalan. O'shaning uchun borib ana 15 minutda ashulla etishga pul to'lamaydi-da, unga o'shanga jon qilingan mehnatga. A borib mana ashulla etishim u desert men uchun. Bir xil payt mana masalan mana bugun 2 da kelishim kerak edi. 2 dan 7 minut o'tganda keldim, ya'ni 7 minut kuttirdim sizni. Bunaqa holat bo'ladi, ya'ni. Yo, buni kutib olmayapsiz. Intervyuda ham aytgansiz. Uy ham moddiy. Mashinam ham el qatori. Hamma narsam oddiy-oddiy. Roskishga intilmaysiz. Unda kuniga bitta to'yga borsangiz, 5 mingdan topsangiz, pulni nimaga sarf qilasiz? Men nimaga qimmatga boraman? Kamroq ishlash uchun. Yo'q, nimaga qimmatga borganingiz biz bilamiz, qadrlaymiz, haqiqiy o'zingiz aytgandek, sizdagi jonli etadigani yo'q, sizdagi originalnisi yo'q, buni ham tan olamiz. Pulni nimaga sarflashingiz menga qiziq bo'ldi. Eshitmayapsiz, qarang. Birinchidan, men ko'p pul topish uchun qimmatga bormayman. Kamroq ishlash uchun. Men hozir 5000 dollar so'rasam, men bir haftada bitta yoki ikkita to'yga boraman.
Va yo bir oyda bitta ikkita to'yga boraman. To'g'rimi? Agar men hozir 500 dollarga borsam, har kun 10 ta to'yga boraman. Lekin men qattadir o'ligim qoladi. Chunki ashula etish bu juda zararli insonga. Bilasiz, nechta san, balki eshitgan to'yda o'lib qolgani ham bor bularni. Mana masalan Ortiq Xotijonovlar insult sahr bilan o'lib ketdi. Sheral Jo'rayev ham ba'bir zarar ko'rdi. Chunki insonlarning nazari, insonlar seni kasal bo'lsin deb nazar qilmaydi, ba'bir teyadi. Kimdir seni yomon ko'radi, kimdir balki issu sovuq qilar, dushman ham o'ziga yarashib oladi. Bu yiqitadi uncha-muncha odamlarni. O'shaning uchun men ham hamma birovdan 5000 dollar pul olganimdan keyin men uni to'yga borib sog'lom ashla etishim kerak. Kecha chala uxlab borib deb ashla etishki meni vijdonim yo'l qo'ymaydi. O'shaning uchun men ko'p pul so'rayman. Qimmat yurish uchun emas. Ya'ni men yoqqan javobingiz shu bo'ldi. Men o'zingizni ehtiyot qilish uchun ekan-da bunday qarasiz. Qanaqdir ma'noda. Yo'q, nafaqat o'zimni. Maska ochiq aytaman. Ya'ni men birovdan palon pul olganimdan keyin uni to'yga sog'lom borishim kerak. Kecha qattandir Andijondan kelib bora olmayman, ya'ni menga bu to'g'ri kelmaydi. Ya'ni odam hamma bir xil pul bergandan keyin bir xil sifatli musiqa eshitishga haqli. Masalan, sezonda 4 oy sezon bo'lsa, hali 118-chi kuni o'lib qolgan bo'lib kimlandir 5000 dollar olib turib. Qabulib etishga haqqim yo'q ya'ni. Ya'ni hammani o'ylab shunaqa qilaman. Bu zo'r strategiya, yoshligi ham, o'zini qadrlash uchun ham, san'atni qadrlash uchun ham. Balki. Oilangiz haqida gaplashinglar, Jahongir hech qatta. Bemalol. Birinchi o'zingizni, oilada nechta sizlar? Ota-onam o'qituvchi meni. Otam nemis tili o'qituvchisi, onam ona tili adabiyoti o'qituvchisi. Oilada ikkinchi farzandman, opam borlar hozirgi kunda finansist. Men, ukam Alisher va singlim E'tibor. Ikki o'g'il, ikki qiz. San'atdan qichim ketmagan sizdan tashqari. Yo'q, ketmadi. Singlim xolada endi men unga yordam bermadim, to'g'risi. Chunki xolamadim bir ayol kishining san'atchi bo'lishini. Ukam o'qimagan, boshqa hamma o'qigan oliy ma'lumotli. Endi o'zingiz oilangiz haqida. Shaxsiy oilam hozirgi kunda yo'q mening. Ajrashdingiz? Ha, ajrashdim. Sir bo'lmasa, nechta turmush qurgansiz? Bolalarim ko'p deb ko'p ta'kidlaysiz-da. Tanash kerak buni. Chunki sir azib eta olmayman. To'g'risi, nima qilaman yashirib? Allohdan yashirmaganki insonlar kim bo'libdiki yashirsin. Hamma bolalaringizni ta'minlaysizmi? O'zingiz 100%? Aliment bilan bog'liq savolimiz ham bor-da, biz har birta qahramonga beramiz. 2-3 ta savollarimiz bor. Aliment to'lamasa munosabatini so'raymiz. Agar o'z aliment to'laydigan bo'lsa, u haqida so'raymiz-da. 2 ta bolaga aliment to'layman. Bitta qizim Germaniyada yashaydi. Zotan unga bir ortiqcha xarajat qildim deb ayta olmayman. Endi qilgan joylarim bor. Endi u endi hozir 19 yoshda. 19 yil davomida nimadir qildim qizimga men deya olmayman. U demak birinchi turmushingizda. Birinchi turmushimda. Ajrashganman. Ikkinchi turmushim. 3 ta farzandim bor. Polniy obispecheniyada. 3-chi turmushim bitta o'g'lim bor, aliment oladi. 4-chi turmushim bitta o'g'lim bor, aliment oladi. 5-chi turmushim bitta qizim bor. Qariyman unga. 6-chi turmushim bitta o'g'lim bor. Mutlaqo xabarlashmayman ham. Ba'zan ko'rishib turaman. O'g'lingiz bilan. O'g'lim. Necha yoshli? Kichkina o'g'lim. Bilmadim, 2 yosh bo'ldimikin. Bu ishim to'g'ri deya olmayman. Endi ozgina prinsipialni o'sha ayolga jahl qilib ko'p erkaklar shuna qiladi-yu bugungi kunda. Yo, bilasizmi? Bizachi bizani Alloh yaratganda, Alloh yaratganda mana shunaqa narsalar erkakka gapirilishi kerak emas degan ogohlantirishlar bor. Ya'ni buni biz xohlaganimiz uchun, ya'ni shunaqa yaratilganmiz. Hech bir zamon erkakka qarab turib, "Men senga deb nima ko'rdim?" deb bo'lmaydi. Ha, demak sizga deb shunaqa deganlar bo'lgan. Bor. Senga ko'r, men o'z senga deb nima ko'rdim, nima qilish kerak? Odam bir ikkita farzandi bor. Men asosan hayotim davomida qiynalgan qizlarga uylanish shunga harakat qilganman. Endi birinchi turmushim meni o'ziga to'q oilani farzandi edi. Endi men uni boy bo'lgani uchun uylanmaganman. Ularning oilasiga mehmonga borganimda ularning yashashini havas qilganman. Shunaqa men ham oilam bo'lsin. Ularni mehmon kutishi. Afsus, yaxshi qiz. Hozir ham atnashaniyamiz yaxshi. Afsus, hayotimiz bo'lmadi. Aytki,
Ben uylangan paytim, yenge uchastka qurgan edim. Uylanaman. Alloh hamma niyatlarimga yetkizdi meni. Hech narsam yo'q edi. Bir paytlari aytdimki, 25 yoshda uylanaman. Qachonki o'zimni uyim, chiroyli uyim, ishim bo'lgan paytda, işte bu baholi xotinim. Uylandim. Uyimdagiligi yoqmadi. Meni uyga kirishim muammo bo'ldi. Uylangan qizim bilan. Endi ular badavlat oila edi. Otasi shunaqa taklif qildi. Bazı bir dedi, bize dedi, kızımızga dedi. Yaxshi odam edi otasi rahmatli. Ali Toshkentda shunaqa narsa bor. Sarpa qimmat baho qiladim. Toshkentlik qizga uylanganmisiz birinchisi? Ya, endi Toshkentlik. Otasi aytdiki, men dedi farzandlarim uchun uylar olganman dedi. Xolasang dedi, shu yerda yashaylar sizlar borib dedi. Men bordim, yashadim o'tdi. Haqiqatda. Bilasiz, men juda g'ururli insonman deb o'ylayman o'zimni keyingi paytlarda. Bilmadim, yo bu kibrmi? Balki tushunish kerakmidi. Bir kuni keldi onasi, to'g'ri keldi endi ular uyi. Xolajilning bitta ochdi-da, "Mina vot interesno, shto kushet moya dochka" dedi. Bu narsa menga tegdi. Siz u paytda talaba paytingiz bo'lgan, unaqa xo'p. Yo'q, hammasi normalni. Hammasi yaxshi payt. Men o'zimga o'zim aytaman, "A nima farqi bor ekan bu odamga? Biz nima ulardan ovqat so'ramaymiz u? Nimadir yeyamiz?" No, men endi ularning uyiga borganman, o'rganganman qanaqa shokoladlar olishadi, nima yeyishadi, imkon qadar shunaqa xarajat qilardim. Ya'ni Alloh niyatga baraka beradi degani to'g'ri-da, o'shalarning oilasini dasturxonni ko'rib havas qilganmanki, o'zim ham shunaqa narsalar olishni boshlaganman. Ya'ni biz oddiy oiladan chiqqanmiz, men bozorda arava haydab yurardim bir paytlar, tushunasizmi? Menga bu narsa g'ururim ketdi, indamadim. Bu narsalar bilasiz, erkak kishi bunaqa narsalar qilib bo'lmaydi. Qilib mumkin emas. Yine bir gün geldi, uğraşıp kaldı, adam uyudu oturup sen dedim, ben de çıktım, gittim. O şey paytta getirmiş ortağım, adam uyudu oturup sen dedi. Zaten ben onu kırmak için vasiydim o dedi. Biraz mı uzun müşnek yaman gördüm o şey paytta. Lakin zor insan, şimdi hamamızda boladı buna, hali asaptan yapıradı. Lakin mümkün masaken şunu yapırız, erkek kişi keçir olmasaken. Lakin yani erkek kişiye hem kükürü uzun kvazirge çıkıp kişisiz geri gidiyor. Cokhan gerek ki, tayyar uygusuzdan yokup yetken de. Macburlapan prapiskeyi koyuş olmadı, bilas. Niçin ben? Ben durmadım prapiskeyi koyduk. Eğer ben ona niyetim olsa, belki prapiskeyi götürerdim. Ben ona niyetim yok idi. Şimdi bağırdım o şapaydı. Keyin, ikinci turmuş ortağım, bir gün geldi. 10 yıldan keyin senga tep nima ko'rdim dedi. Adam birovlar uyida uy supurardi, xizmatkorlik qilardi. Bir kun keldi, hech narsa qilmadi. Hamma narsa tayyor. Zotan hozir ham hech narsa qilmaydi, o'sha 3ta bolasining hisobiga. Polniy obispechenie. Uyi bor. Turdim, ketdim, chiqdim uydan. Shu mashtaq asosan ajrashganman men. Qarang, shu gap bu, shu qizlar gapirguncha sizni nimadir qilgandirsiz bir qizlarga? Qilganman, mutlaqo qilganman. Men o'zimni farishtaman deyotganim yo'q. Shundan ham gapiring. Yo'q, yo'q, men qilganman mutlaqo. Qizlar bilan ham yurgan paytimiz bo'ldi. Hammamiz bir xil odammiz, ya'ni. Lekin men aytmoqchiligim bir narsani tushuning, bu meni gapim emas. Erkakga mumkin emas ekan shunaqa deyish. Ya'ni tabiatan buni ko'tara olmas ekan, ya'ni faqat men emas, libo erkak. Bu oilasini boqsin, boqmasin, ya'ni bu narsani erkakga aytish kerak emas ekan. Men shuni aytmoqchiman. To'g'ri, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Men hech bir zamon men shunaqa zo'r er bo'lganman. O'shaning uchun ham men masalan xotinlarim masalan shunaqa degan, yo bo'lmasam xotinimga yomon xizmat hammasi men oxirida aytib ketaman, hech kimsa yaxshi inson. İnsan jahlisidan gapiradi bu narsani deb aytaman, menimcha yaxshi eshitmayapsizman. Yo'q, hamma gapingizni eshitaman, lekin ayol sifatida psixologik ma ularni ham tushunishga harakat qilaman. Shunda Jahongir Otajonovdan kechirib. Yo'q, siz hozir jurnalist sifatida qarang, ayol sifatida qaramang. U ham ajoyib inson, hozir ham o'sha ikkinchi xati, hozir ham juda ham do'stmiz. Polniy ma shahar markazidan hovli povlilari bilan hammasini uylari bilan tashab ketganman. Hozirgacha o't edi bolalarni obispechit qilaman. Bilas, bolaga kam pul ketmaydi. Albatta. Juda ko'p pul ketadi. Endi meni tushunchamdagi juda ko'p pul, endi har kimda har xil tushuncha. Endi ali keyingilari endi kimdir meni sudga berdi, kimdir mantorimda chiqib intervyu berdi. Hammasi o'zi xohlagan narsani oldi. Endi ayollaringiz bilan intervyuni ko'rmanmi? Ha, endi bo'lgan shunaqa holatlar ham u siyosiy davrda bo'ldi. Ularga ham sudga berdi. Mana mayli shuni xohlagan bo'lsanglar dedim.
alimentini berdim. Zaten bittasiga 2 xonali uy ham bergan edim. Uy olib qo'ydim deb, mana aliment beryapman. Ya'ni xolagani shu bo'ldi. Kim nima xolasa shuni beryapman ya'ni. Kimdir mendan bir oyda masalan 100 so'm olsa, kimdir 70 so'm oladi. Ya'ni hammasi o'zini xolagandan oladi. Shunaqa. Kim qonunan xolasa qonunan oladi. Kim o'zim bilan kelishib olsa, o'zim bilan kelishib. A bolalaringiz bilan munosabatingizchi? Bilasizmi, bolalarim bilan munosabatim zo'r mana. Mana o'sha ikkinchi xotinim aytardi. Ну, конечно, как муж ты ish nasiga как муж та бумисан, lekin вот как отец, конечно, ты вообще супер дейді. Наға дейді. Енді оның ham haqqi bor, chunki u ham o'zidan o'zi menga gapirmagan-u. Sen yetib nima ko'rding? Ya'ni men ham uni hali xafa qilganman-da endi. Tushunasizmi? Endi nima deysiz? Mumkin emas ekan-da shunaqa deyish erkakligi. Shunaqa deyish kerak emas ekan. Yana uylanish niyatingiz bormi? Uylanardim, bilasizmi? Men menimcha yaxshi er bo'la olmayman. Bilasizmi, men urmayman ayol kishini. To'g'ri, urmaganman deya olmayman. Umuman bo'lmay ketgan paytda bir shapaloq ko'tarib qo'ygan paytlarim bo'lgan. Lekin asosan urmayman. To'g'ri, men so'kib gapiradigan odatim bor, bo'lmay ketgan paytlari. Men Alloh uchun u qiz meni men uchun omonatligini bilaman, u uchun javob berishini bilaman. Uni ham ota-onasi meni ota-onamligini bilaman. Mashina haydash kerak bo'lsa, mashina olib berishim kerakligini bilaman. Masalan, Jahongir Otajonov xotini hammani oldida baribir ko'zga tushgan uchun uni yaxshi kiyinish kerakligini tushunaman. Yaxshi ovqatlanish kerakligini tushunaman. Farzandlari uchun har doim puli bo'lishligini tushunaman. Erkak o'laroq kechqurun ham ayolimga xizmat qilishim kerakligini ham tushunaman. Lekin nimagadir ular rozi qila olmadim. Alloh haqqi rozi qilaman. Qarang, 6 tam 7 ta xotiningizni nimaga rozi qila olmayotganingizni xotki bilmasiz. Bilmayman. Psixologik yondashsam, menimcha insonlar qanchalik ularni asrab avaylagan sayin sandan qochadimi deyman. Menimcha psixologik yondashadigan bo'lsa, qachonki sen uni yo'qotishingni qo'rqmasdan ko'rsata olsang, menimcha senga intiladi insonlar. Qachonki sen uni yo'qotishingni yo'qotishingdan qo'rqishingni bildirsang, menimcha o'zidan ketadi. Demak, ayollaringiz ham boshqalarga o'xshab telbalarcha sevasiz. Erkak o'zi, yo, men Alloh uchun unga javobgar bo'lganim uchun xizmat qilaman. Bilasizmi? Lekin erkak ham hali aytolmanu, bab tabiatiga borar ekan-da, yaratilmishiga. Ya'ni unga gapirish mumkin emas bo'lgan gaplarni gapirgan paytda u o'yindan chiqargan. Bo'lmasa men hammasiga yetganman, sen bilan baxtliman. Hammasi meni eshitsa, meni ko'zini oldi kelar. Hammasini boshini silaganman. Etardim daji. Oy, mana shu boshimni silayirdi, shunaqa yoqadi menga. Deb boshini silayirdim endi. O'tirganda qo'yadi yelkanga boshini. Tam xizmat qilganmiz, kerak bo'lsa ertalabgacha qonagan payti hali bitta turmush o'rtog'im Sahir ekan, men bilmaganman. Men uni anaqaga olib borgan edim. Grijja sorirdan. Zulukka olib borgan edim. Endi ko'rsangiz, ertalabgacha qon to'xtamasa-chi. Shunaqa paytlar ertalabgacha o'tirib qonni tozalagan paytlarimiz bo'ldi. Balki bizani jamiyatda erkaklar uchun bu gaplarni gapirsam kulgilidir. Hali erkak qilmaydi-yu bularni tushunchasi. Kerak bo'lsa hayitlarda ana xotinimizni mazasi bo'lmay qolganda hali endi ertalab jami odamlar ko'rsa noto'g'ri shuna deb kechasi 2:30 da chiqib ko'chalarni, hovlilarni supurib qo'ygan paytlarimiz bo'ldi. Siz mutlaqo ma. Mana kesin yetsin vijdoni bo'lsa. Lekin kuni keldi yuzimizga tupurib ketishdi. Mutlaqo tupurib ketishdi. Mayli, Alloh kifoya qilsin, nima deymiz. Men hech kimga yomonlik qilmadim. Noto'g'ri qilgan ishlarim bor. Lekin o'zimga uni zararim. Ertaga javobini men beraman, lekin men insoniyatga zararim tegmadi. Men kimnidir tashlab ketsam, uyimda qolganim uyimda qoldi. Kerak bo'lsa ota-onasi bilan yashashyapti. Osh bo'lsin. Ertalabgacha qonini tozaladikki, ular menga aytishdi, men senga tegib saxir bo'lganman deyishdi. Kimdir aytdi, senga tegib nima ko'rding? Qaysinidir yuzimga tupurib ketdi. Tartibga chaqirganim uchun. Kimdir adam uyida yashayapsan dedi. Neyse. Bugungi kundacha 46 yoshman dedingiz. Qanaqa ayolga yo qizga uylanish xohlayapsiz? Alloh uchun. Men shu er uchun javobgar bo'laman deydiganiga. Men xolamayman seni erkaklarning oldiga ovqat olib chiqishingni. Men bu yopib chiqib qo'y, men olib boraman. Yo'lmasam
ota-onangni aldama. Bu gaplar uchun urushamanman. Ko'p ota-onasini aldaydi odam. Odam aldoqchi ota-onasini ko'zini yo'q qisitmasdan aldayapti-da. Men aldamaydim. Qanaqa tanishasiz qizlar bilan, ayollar bilan? Internet orqali asosan. Ha, yangi muhabbat. Gaplashib qolamiz. Shu, keyin yoqsa men taklif qilaman. Menga tegasanmi deyman. Ba'zilar hayron bo'ladi. Siz menga uylanasizmi deydi. Ama kimman ki uylanmayman? Men bir balodi bo'lasam. Nima duch kelgan qizga uylanasan? Yo, duch kelgan qiz deyishli juda bu haqorat seni. Qarang. Yo, qarang, hamma xotinlar internetdan topgansiz. Absolyutno hammasini. 80%ini. Internetdan bir hayot. İnternet qaytanga internet adolatliroq chem hozirgi jonli hayotdan. İnternetda hamma o'zini kimligini ko'rsata oladi. Un bilan gaplashayotgan paytda siz uni o'rganasiz. To'g'ri, kimdir artistlik qiladi. Balki men soddadirman, softdirman, bilmadim. Hayotda sizni shunday ko'zini yopmasdan aldab ketadi-yu. İnternette açığı gaplaşadı. Hali sen sevgi ishor qilguncha yo sen yoqib qolding menga deguncha azgina bo'lsa ham o'rgansa bo'ladi. Menimcha belki notirdir. Endi bu qismat. Hozirgi kunda o'zim yolg'izman. Yarim gektar uyim. Otaman. Shoqaga to'rtuncha hech kim yo'q. Endi aytaman-da. Toshkentdan? Yo, men shahardan chetda yashayman. Qayerda? Bir 20 km. Shotdan qo'limdan chiqqanda. To'y rohatdan chiqqanda. Men endi yoqadi menga dehqonchilikni qilaman. Ha, ko'ryapman Instagramlaringizni. Qishloq do'stkamizni endi odam sog'inadi. Ham yaxshida, trenajyorni zalga bormaysan. Nu sal qotmaroq bo'ladi, ishlab tursang. Badaning ham menga yoqadi shunaqa ishlar. Ko'rsatuvimizdan ikkinchi nomi Er bermoq, jon bermoq va shu sahifaning ichida 5 ta rahmat aytish kerak ayolingizga. Hozir qaysi biriga aytasiz bilmadim lekin. Endi bular hammasiga rahmat aytaman. Farzandlarimni tarbiyalashyapti zot meni zurriyatlarimni onasi ya'ni ularni oldida hammasi tarbiyalashyapti. Hammasi bilan do'stligimiz bor, aloqamiz bor. Hamma ayollaringizdan farzandingiz bormi? Bor. Endi siz aytasizki, masalan, siz hozir unga jahl qilib farzandingizga, u ham o'ylasin u farzand. U ham o'ylasin. U o'ylayotgani yonida sizga olib tashlamadi. U o'ylamaydi. Yo, u faqat seni qo'lga olishni o'ylaydi. Ya, qo'ysangiz-chi. Sizlar shunaqa deb o'ylaysizlar. Erkak. Bersin menda unda bolalarim, menga bersin-ki. Endi siz men bilasiz, masalan, qaysi bir qiz menga tegan qiz na mendan shirin ovqat pishira oladi. Na mendan yaxshi uy tozalay oladi, na mendan yaxshi dazmol qila oladi, na mendan yaxshi to'g'ri Fatima qiladi, birinchi turmush o'rtog'im. Bu masalada as gap yo'q. U qila oladi. Lekin qolganlari qilolmaydi u ishlarni, ishonasiz, qilolmaydi odamchi. Uyga borasan, rakvina pasudaga to'lib turadi, mumkin emas bunaqa. Pasuda boy qolib yuradi. Shunaqa payt bo'l, uyimizda xizmatkor bo'ldiki, qoniqtirish olmadi bizani unaqa uy ishlari bilan. Unda juda chista plotnoy ekansiz-da. Endi, nimaga biz insonmiz, biz bir maxluq emasmizki, yo bir jonivor emaski, iflos yashaydi. Aql bergan Xudo inson toza yashash kerak. Hovlida bitta choch ilib qo'ysa yomon ko'raman, o'sha men sirasi. Oldiman, turmasin hovlida hech narsa. Otalar va bolalar munosabati masalasida qaysi yoshdagi farzandingiz bilan til topishingiz qiyin bo'lyapti? Hammasi bilan zo'r. Zo'rsiz, ha? 19 yoshli qizingiz bilan ham chet eldagi. Baram dunyo qarashi boshqacha-ku qizi. Yo, endi uni dunyo qarashi, unga ma'rifatlashishga haqqim yo'q. Bitta farzandingiz sizni aybdor qilganmi shu otasiz o'sayotib kimdoq qarasiz? Uzoqdasiz-da, endi yonida emassiz. Endi qalban bilmadim. Yuzimga yetmadi. Lekin qalban meni aybdor qilsa, u uni shaxsiy fikri, unga uni haqli. O shaxsiy fikri. O'z aybdor his qilmaysa bu vaziyatda. Qanaqa turman o'da? Nimaga aybdor his qilishim kerakman o'zimni? Babra yonida emassiz-ku. Nima haqda yonida bo'lsa bu qismat. Bilasizmi, Alloh aytgan, sen to'g'ri bo'lding. Bilasizmi, hayot o'zi tekinga yaratilgan bizga. Sen to'g'ri bo'l, farzandlaringdan g'am yema degan bo'ldi. Tekin ya'ni. Mani farzandlarim baxtli bo'lishini bitta yo'li, ya'ni tekingina yo'li, men to'g'ri bo'lishim kerak bo'ldi. Men agar ular uchun tog'i toshlarni vayron qilib, hali bo'yi barobar zar sepib, agar o'zim noto'g'ri bo'lsam, mutlaqo baxtsiz bo'lishar ekan. Men to'g'ri bo'lsam bo'ldi. Mana men sizga intervyu beryapman, men mutlaqo to'g'ri gapirishga harakat qilaman. Nimaga? Farzandlarimga zarar tegmasin. O'g'lim men bilan hamma narsa maslahatlashadi. Qizim Germaniyada. Agar biror
zarurat bo'lsa menga yozadi, deydi, onasidan yashiradi. Men aytaman, onangga etsang, men senga yordam beraman. Ya'ni odam onasini aldamoqchi. Men mendan pul so'rayapti, yordam so'rayapti. Menda haqqi bor. Pul so'rashga haqqi bor. Lekin onasidan yashiribmas. Men bilmaymanki, balki meni ham aldayotgandir. Sen onangga et. Onam menga yozdi, mana shunaqa muammo bo'pti, zotan onasi bilan qatnashing ham zo'r. Desin, men bilay, shu haqiqatdan seni sumkangdagi pulni o'g'irlab ketishdi. Balki sen boshqa joyga ishlatgandirsan, va yana ishlatmoqchidirsan. To'g'rimi? Mana shunaqa katta o'g'lim 17 yoshda maslahat so'raydi, nima kerak. Lekin menda prinsip bo'lib ketgan, pasport olgan kuning mendan pul olishni unut. Meni o'zi qiziqtirmaydi, sen qanaqa pul topasan. Nima yeysan, nima kiyasan, seni hayoting. Toshkentda masalan bolani bir hunari bo'lmasa ham uylantirib qo'yishadi-da. To'g'ri, endi u har kim shaxsiy ish, endi ular tor fikrlashadi, chunki ular bolasini uylanishini o'ylaydi, menimcha ko'proq uylanib olishini yoki turmushga chiqib olishini. Keyin qanaqa dasturligini balki tasavvur qila olmas. Lekin men uni na uylanishiga, na qiziga, men u uni muammosi o'zi uylanadi, o'zi yashaydi. Men uni haqqim yo'q yoqqarlashga, chunki uni shaxsiy hayoti. Shaxsiy hayotga hech kimni aralashishga haqqi yo'q. Tudji shaxsiy hayotiga javob bergan payt boshlangandan keyin menga ham hech kimning haqqi yo'q. Mani pulim bu, mani pulim, uniki bo'lmaydi, o'zi topadi. O'zi bu to'g'ri prinsip, bu to'ppa-to'g'ri tarbiya. Hozirdan shuni aytaman men ularga. To'g'ri qilasiz. Mana hozir yaqinda pasport oladi, xudo xolsa qutulaman ulardan. Undan qutulasiz. Yana o'ylansam bo'ladiki. Kim yozani mayus deydi menga? Men aytdim, bilmadim. Men aytdim. Qatga borishingdan qat'iy nazar nolga boshlaysan. Balki ofitsiant bo'larsan. Ofitsiant bo'lsang, restoran ochishni reja qilishni boshla o'sha kundan. Yo do'konda masalan borib, oziq-ovqat do'konida ishlasang, oddiy grossik bo'lib, set produktovi do'konni ochishni reja qilishni boshla, chunki sani vaqting ko'p. 17 yoshdasan hozir. 3 yil o'rgansang, bo'lmasam boshqa ish qilsang, baribir noldan boshlagandan keyin o'sha ish agar senga yoqsa, o'sha eng kattasi bo'lishi hozirdan niyat qilsang, unga erishasan, harakat qilsang. Agar yoqmasa, tezda ket, ya'ni boshqa ishga. Chunki vaqting ketmas. San'atkor yo'q, hozircha farzandlaringiz orasida yo'q. Ikkita farzandim Uspenkada o'qiydi, pianistlar ular. Qizim dangasa, umuman repetitsiya qilmaydi. Nima qilay endi mana bu qizni bilmadim. O'g'illarimga endi endi repetitor borishadi, endi ularga ham gapiraman, hali nima deydi. Borsam nima deydi, a cho, pozanimalis etaman, da deyish, net. Aytaman, sizlar zanimatsiya qilma deyilar deyman. Man pul to'laganim uchun sizlar bilan zanimatsiya qilishdi. A vot zanimatsiya, o'sha repetitor kelib ketgandan keyin ishlash kerak-da bular. Bular o'ylashadi, repetitor kelib keldi, bo'ldi. Ishlab qo'ydi. Ha, noto'g'ri bu. O'shaning uchun ham to'r olishadi-da bular. Keyin marojni olib bermayman. Bu ham zo'r taksiga. Hech farzandlaringiz qaysidir savolga javob bera olmay qolgan paytingiz bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan. Hech qachon bo'lmagan. Menimcha menga savol bersa qo'rqadi ular. Kuch ish kattalashib ketadi. Men har doim juda ham chuqur olaman menimcha. Balki bir xil aytishadi. Oddiy qara deyishadi, bilmayman. Har kim tabiat. Jahongirga mana bu ancha ko'p uni ta'kidladingiz, mana narkoman deyishadi, u deyishadi, bu deyishadi. Ko'rsatuvimizda shunday bir sahifa bor, tabletka masalasi. Bugungi kunda o'sha yoshlar rujo qo'ygan. Shu masala haqida ham har birta kelgan odamdan so'rayman, munosabatini so'rayman. Mana shuncha bolangizni himoya qilish uchun qanaqadir tarbiyaviy ishlaringizda shu narsaga urg'u berasizmi? Bu hech kim не застрахован deydi, hech kim himoyalanmagan deb bu narsadan. Mana qarayishni u mani o'g'lim narkoman bo'lish kerak bo'lsa bo'ladi, uni men himoya qila olmayman. Men to'g'ri bo'lishim kerak. O'shanda farzandlarim baxtli bo'ladi. Alloh chunki buni va'da qilgan. Endi o'z tasavvur qiling, Alloh va'da berib qo'yibdi uni. Sen to'g'ri qilsang, men uni baxtli qilaman deb. Men nimaga dard qilishim kerak qanaqadir tabletkadan yo nashadan yo geroindan. Agar men qaysiki noto'g'ri ish qilsam, agar u tabletka chakadi bo'lsa, o'zi nash chakadi. O'zi biladi. Men uni tabletka chakishdan xalos qilishni boshlagan kunimdan battar chakishni boshlaydi, bilasizmi? Raz mani farzandim borib, men shunchalik harakat imkonim qadar harakat qilgandan keyin qatkadir borib tabletka chakadigan bo'lsa, znachi shu yo'lni tanlabdi, uni shaxsiy ish. Inson o'zini o'zi asramoqchi emas, deb biladi shuni yomonligini. Men qanaqa uni asrayman? Odam o'zini o'zi asramoqchi emas. Uni men qanaqa qilib asrayman?
battar unga qaytanga men yomon ko'rinaman. Menga odam aytgandingizlar, sigaret chekkanimda o'sha olganlar. Menga nima deydilar? Keyingi safar chekayotganingda menga aytsang, yaxshiroq nom beraman deganlar. Oyimlarga acha urardilar, onasini emsin rimen bilan. Oyimni hozirgacha aldaymanmi? Nimaga? Chunki urib tarbiya qildi bizni. Qo'rqib. Mash telefon mana bilas, iPhone nech pulligini hamma biladi. Endi misol uchun, shuni nech pulga oldingsa, men hech qachon aytmayman shuni palon pulga deb. 100 dollarga deyman. Bu psixologiya hamma bizda farzand bizga bo'lsa kerak. Jamiyat shunaqa. Ya'ni noto'g'ri bizni tarbiya qilyapti. O'zimiz o'zini farzandini o'zini aldaydigan qilib tarbiya qilishadi. Ana masalan, meni o'g'lim hozir menga qaysi qiz bilan uchrashayotganini bemalol aytadi. Men lekin ham berta olmaganman. Siz bolalaringizni qaysidir buvi dodalarini ko'rgani borishadimi? Mani ota-onam oldiga mutlaqo bitta ham farzandim bormaydi. Bittasi ham bormaydi. Ularda armon yo'qmi sizni bolalaringizni ko'rmaslik, tanimaslik, yaxshi ko'rmaslik ota-onangizda? Men uni bilmadim, endi ularning shaxsiy ishi. Kimdir armoniga aralashmayman, lekin mani farzandlarim bormaydi. Nimaga? Endi mani o'zi hayotim to'lqin bo'lmadi-da. Ey, sama saboy, mani ota-onam uji, konechno, mani xotinlarimdan xafa bo'ladi. Undan keyin bu yerda o'sha aloqa uziladi. Tabiiy hol. Endi bu yerda men kimnidir ayblamayman bu holatda. Bu qismat shunaqa bo'ldiki, endi kelinam xafa bo'lgandan keyin baribir mayli, men sizdan xafa bo'lsam ham nevaralaringizni ko'rib turing deb olib kelavermaydi-ku endi. Aman o'ziga yarasha g'ururi bor. Bu ham haqli, ya'ni. Men o'zim olib boraman. Mana shu asosan ikkita kichkina mana shu internetda ko'p chiqadigan farzandimmi? Yaxshi ko'radi, oyim yaxshi ko'radi. Ular ham tanishadi. Lekin jab prem bir-biri uchun o'lib qolmaydi. Mehr yo'q, ya'ni chunki mehr ko'zda. Bu ham endi o'zimizning asarimiz, ya'ni hammasi. O'zim men yozgan asarlar. Maliz. O'zgartirish kerak bo'lsa, o'sha asaringizni orqa qaytarib o'zgartiradigan joyingiz bormi? Yo'q. Mana atrofimdagilar o'zgartirish kerak, to'g'ri yashash kerak bo'lsa, agar baxtli. Men o'zim juda baxtli inson hisoblayman. Alloh meni hech qachon kilantirmadi. Hech qachon Alloh meni xor qilmadi. Har doim meni baxtli qildi. Kim bilandir yashamay, yolg'iz bo'lib boshliq. Har doim meni foydali ish bilan band qildi Alloh. Har doim Allohga tavakkal qila oldim va qilgan tavakkalimda har doim yutdim. O'shaning uchun men mutlaqo hayotda noto'g'ri ish qildim deb hisoblamayman o'zimni. Kim bilan dardlashasiz? Alloh bilan. Hech psixolog bilan ishlab ko'rganmisiz? Yo'q. O'zim psixologman, maqaman men ular bilan ishlab. Bilasizmi, qaysiki joyda pul ishlanishi birinchi o'rinda tursa, u joyda u ishda baraka bo'lmaydi. Eng zo'r specialist bo'lishi mumkin. Lekin bizning jamiyatda asosan pul ishlash uchun qilinadi bu narsalar. Masalan, oilada ham deyasizmi? Hamma kasbda. Endi oilada pul ishlamaysiz siz endi eringizdan yo xotiningizdan. Yo, masalan, sizga 6 ta xotin uylangani, puliz uchun uylangani deb o'ylaysizmi? Shunaqa bormi sizda? Menga farqi yo'q, ularning shu. Pul uchun nimaga, masalan, xo'p, nimaga kambag'al bo'lgani uchun tegish kerak? Tegsin pulim uchun. Borki makkor bo'lsin. Lekin shu oilaga foydasi tegsin. Lekin sen makkor bo'lsang, sen uni puli uchun uylansang-da, lekin bu oilaga foyda tegmasa, unda bo'lmaydi-da. U pul nima? U pul bugun bor, ertaga yo'q. Men masalan bilasizmi? Men umuman unaqa narsalar haqida o'ylamayman. Men mana hozir mashina olmoqchiman, Li9 degan. 1 tiyin pulim yo'q, ishonasizmi? Lekin olaman o'shani. Shundoq boraman, bitta avtosalon bilan dogovor qilaman. Menga ber, 1 yilda qilib beraman. 1 tiyin pulim yo'q. Beradi menga o'sha mashinani. Meni ham chaqiring o'shanda, bir yig'lamiz. Keyin bilasizmi, Xudo qattandir beradi. Bilasizmi nimaga Xudo beradi? Ya'ni uni aldamoqchi bo'lmaganingiz uchun bandam sharmanda bo'lmasin deb beradi. O'zi bir oladi-da pulni, haydab-haydab 2 oy tashab ketaman desang ham, xuddi o'shanga baraka beradi. Sen ani odam molda razil bo'lasan. Ikkinchidan, birovni haqini yeysan, mashinasini eskirtirsan, qiyomatda ham do'zaxiy bo'lasan. Ko'rasizmi, u dunyoda ham, bu dunyoda ham yutqizasan. Mana shunaqa. Endi aytaman, misol uchun. Jahongir aka, maza qildik. Yo, Alloh razi bo'lsin. Men shunaqa ochiq odamman, kim uchundir kulgili bo'lsa. Shunaqa nezemnoy deydi-yu ruschasiga aytgan. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Yer odam emas-da, qanaqadir qarashlaringiz, gaplaringiz. Hatto san'atingiz ham bunday. Men aynan o'zim, men manimcha yer odamman-da, odamlar mana uchib yuribdi hozir osmonda.
Nega bitta gapingizga besh ketdim. Ana o'zingizga beradigan bir ta'rif deyman, men hozir ko'rsatuv boshidan oxirgacha bitta narsa. Faqat o'zingiz haqida o'ylashingizga besh ketdim lekin. Haqman chunki. Mazza qildim shu joyi. Mutlaqo haqman. Buni hali tushunasiz vaqt kelib. Xudo xolisa. Rahmat Jahongir aka kelganingizga. Juda xursand qildim. To'g'risi men ham ko'p bo'pti gaplashmaganimga bir jurnalist bilan. Demak, azizlar, ko'rsatuv so'ngida like bosishni, qo'ng'iroqcha bosishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Yaqinda uyimni ta'mirlaganimdan keyin va yangi ochgan fotostudiyam uchun eksklyuziv gilamlarga zaruriyat paydo bo'ldi. Bozorlarni rosa aylandim. Qidirib-qidirib, didimga xos va talabimga mos gilamlarni Bazar Carpet do'konlaridan topdim. U yerdagi gilamlar yuqori sifat va nozik dizayn bilan har qanday interyerni yanada jozibaliroq ko'rsatadi. Hozir ularda juda katta chegirmalar ketyapti. Shoshiling va bu imkoniyatdan siz ham foydalanib qoling. Meni taniganlar sayohat qilishni yaxshi ko'rishimni allaqachon sezishgan. Sayohatning gashtini bilganim uchun tur agentlik ochdim. Bu ishni boshlash oson emas ekan. Uning uchun alohida soha bo'yicha o'qidim, malakamni oshirdim. Mana endi yaxshi niyat bilan ish boshladim. Azizlar, kabir tur ochish munosabati bilan Turkiyaning barcha shaharlariga, ayniqsa Antaliyaga mega chegirmani taqdim etamiz. Sizni esa ofisimizda kutib qolamiz.